Avvalambor, assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Benzinlik, solarkalik suv nasos so'ragan akalarimizga solarkali suv nasoslarimizdan yetib keldi. 100lik, 150lik, benzinli 150 talik har xil variantlardan yetib keldi. Ma'lumot berib o'tamiz, narxlarini tanishtirib o'tamiz. Xo'p, benzinli variantdan boshlaymiz. Motorlar 192, 150 talik nasosimiz soatiga 180 tonna suv tashiydi. Narxlariga keladigan bo'lsak, narxlari 5 million 500 ming so'm. Xo'p, 150 talik solarka so'ragan akalarimizga 150 talik solarkali nasosimizdan yetib keldi. Motorlari 192, og'zini diametri 150 diametrda. Xo'p, suv tashash tonnalari 200 tonna suv tashiydi. 100lik variantda so'ragan akalarimizga solarkali variantda 100lik nasoslarimizdan ham yetib keldi. Starterga zavod bo'ladi. Bu ham xuddi shunaqa starterga zavod bo'ladigan variantlar. Xo'p, 100lik nasosimiz soatiga 96 tonna suv tashiydi. Motorlari 188 modellar, narxlari 5 million 900 ming so'm. Xo'p, solarkali 150 talik so'ragan akalarimizga solarkali 150 talimiz narxi shu turish holati 700 dollar qilib beramiz, akalar. Shlankalari отдельный bo'ladi, ichida komplekt bo'lmaydi. Kimga kerak bo'lsa, telefon raqamlarimizni qo'yib qo'yamiz, telefon qilishlari mumkin. Manzilimiz Qo'qon shahrida joylashgan. Benzinli variantlarimiz ham bor. Har xil 100lik so'raganlarga 100lik, 50lik, 76lik, hamma variantda bor.